Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Sobir Doniyor, Xorazm viloyati, Gurlan tumani, Sholqor mahallasidanman. Mana hammangizning xabaringiz bor. Ochiq budjet portali O'zbekiston Respublikasida joriy qilingan. Shu sababdan men Sobir Doniyor o'zimning qishlog'imdan shahargacha bo'lgan masofadagi yo'lning ta'mir talab qismini ta'mirlash maqsadida o'z nomzodimizni qo'ydik. Agar biz o'sha nimada g'olib bo'lsak, ochiq budjet portalida g'olib bo'lsak, mana shu nima Cobalt avtomobilini homiylarimiz tomonidan hadya sifatida beramiz. Yo bo'lmasa, mashina kerak emas bo'lsa, pulini taklif qilamiz, 100 million so'm puli yo Cobalt avtomobili mana. Buni yutib olish uchun hamma yutib olish nimasiga ega, huquqiga ega. Buni yutib olish uchun hammasi oddiy shartlarimiz Telegram kanalımız var. Uşa kanalga azab bolsanız da uşa kanalda hem menense ve tafsil çöntürledi. Maşinanın koşumuzdan sebep uşa açık budget partalda biz galip buluşumuz şart. Biz galip buluşumuz için sizden kılmadı kendime teşebbüs. Fakat avaz arkali, telefon numar arkali avaz birisiz. Ve biz şu avazlar eğer biz galip bulsak, küştü üçlerik kekirsek, ben şu avtomobil ilgesini topup qidirib topib topshiramiz. Agar biz g'olib bo'lmasak, mashina ham berilmaydi azizlar. Ochiq budjet portalda biz g'olib bo'lganimizdan keyin Cobalt egasini qanday aniqlashimizni hozir sizlarga aytib o'taman. Bizning taklifimizga ovoz berilgan raqamlar orasidan g'olib taxminiy aniqlanadi. Hurmatli yurtdoshlar, hozir ovoz berish tartibini tushuntiraman. Telegramga kiramiz. Poisk tugmasi bosiladi va emaildan keyin ovozingiz so'zi yozilib, bu yerda poisk berilganda qishlog'im guruhi va bizning ta'mir talab ko'chamizni rasmi turgan guruh ko'rinadi. Shu qishlog'im guruhiga kiriladi. Qishlog'im guruhiga kirilgandan keyin qishlog'im guruhi nomini ustiga bosiladi. Va bu yerda bizning silkamiz, ya'ni ochiq budjet portalida kiritgan taklifimiz silkasi ochiladi va ustiga bosiladi. Google'dan. Va bu yerda bizning taklifimiz kelib chiqadi. O'ylma va Beshuy mahallalarini tutashtiruvchi 2 km asfalt yotqizish. Taklif qilingan mablag' 1 milliard 200 million so'm. Bu yerda Telegram orqali ovoz berish va SMS orqali ovoz berish tugmalari ko'rinadi va SMS orqali ovoz berish qulayroq va oson. Mana bu yerda SMS orqali ovoz berish tugmasini ustiga bosgandan keyin bizdan telefon nomer so'raladi. Telefon nomerga nomer masalan 97li 529 94 93 va bu yerda matematik hisob kitob 9 plus 11 20 bo'ladi. 20 ni kiritgandan keyin SMS kodini yuborish tugmasi bosiladi. Va u bizga kiritgan telefon nomerimizga SMS kod boradi. O'sha kodni kiritamiz. Nechta kodi? 472 373 373. Mana jo'natish. Va ovozingiz muvaffaqiyatli qabul qilindi. Bu bitta ovoz. Tuman bo'yicha umumiy mablag' 3 o'ringa yetadi va eng ko'p ovoz to'plagan 3 ta taklif g'olib hisoblanadi.